Bugün sizler bilen 250 bin dolarlık satılıyorken uyu kurup çıkarmız. Mirzoğlu Bey tümanı Selkovski'de ikide yanma yan uyu kurulgen. Ortalı 5 yarım sotuğu gibi maşı ikide uyumuzu kurulgen. Her bittesi 207 sotuğundan bu attı. Az bittesini içine kiramız da sizler bilen bir geliydi. Proyektini kurup çıkarmız. Bana bunun suyucu tayyar hal etti. Yanıdaki 90% bit kazılgen. Taşkar taraf kurasılı. Benim olalı avtomobil koyuş için cay yeterli. Hanım Arhamad. Bismillah. Mana kirganimizda bu garaj bo'ldi, to'pli garaj. Bu yerlar issiq to'pli pol qilingan. Endi mana bu eshikdan asosiy binolarga uyga kiramiz. Uyga kirganimizda birinchi bo'lib mana shu chap tarafdagi mana mehmonxonani ko'ramiz. Kattagina bitta mehmonxonamiz bo'ldi. Marhamat. Va bu yerda mana yurib kirganimizda bitta hol bo'ldi, ochiq. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi, hojat xonalari. Mana bu yoqdan bo'lsa oshxona. Bu qishki oshxona bo'ldi, yozgi oshxonasi ham bor. Ikkinchi qavatga chiqiladi, podvalga. Kelinglar, podvalni ko'ringlar, keyin uyimizning yana bitta yaxshi tarafi orqa hovlisi ham bor, uni keyin ko'ramiz. Podvalimiz yaxlit xonalarga bo'lingan, ko'rib turganingizdek. Mana bu yoqdagi xonani ko'radigan bo'lsa, uyimizning isitish sistemalari, ya'ni kotelning xonalari mana shu yerda joylashtirilgan. Bu yoqda mana kotelning yonida yana bitta alohida xona va mana bu yoqda yana bitta xona bor. Mana rozetkalar bigoy darushka uchun qo'yib qo'yilgan, kichkinagina mini trenajyorni zal qilib qo'ysa bo'ladi. Endi tepaga chiqamiz. Mana orqa hovlisi bor dedim. Marhamat. Kattagina orqa hovli zelenniy zonalari bilan yozgi oshxona, bu yo burchagida bo'lsa umumiy hojatxonasi joylashgan. Mana orqa tarafdan binoni videoni ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa ko'rinishda yangi qurib bitkazilgan uchastkamizni ana endi ikkinchi qavatli xonalarni ko'ramiz. Ketdi. Ikkinchi qavatga chiqqanda bitta mana shunaqa yana ochiq hol bilan boshlanyapti va bu yerda mana xonalarga bo'lingan. Marhamat. Bu birinchi xonamizni ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Yotoqxonaning ichida yuvinish xonalari ham bor. Navbatdagi yuvinish xonasi. Ikkinchi qavat uchun ikkinchi mehmonxona. Mana bu o'rtoqlik oxirgi xonamiz bo'ldi. O'shanda umumiy hisobda ikkinchi qavatda 3ta xona, birinchi qavatda 1ta xona va podvaldagi xonalarni ham ko'rdinglar, ularni ham ulardan ham foydalansa bo'ladi. 207 sotuvli maydonga ega bo'lgan uyimiz, 2ta yonma-yon, har bittasi 250 ming dollardan sotilyapti. Aynan egalarining raqamini video tavsifida qoldiramiz. Qo'shimcha ma'lumotlarni bemalol olasizlar. Mirzo Ulug'bek tumani Selkovskiyda joylashgan. Kelinglar endi mana balkondan bitta ko'rsatamiz. Mana bu balkon. Mahallamizni ko'rishingiz mumkin.